Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Bozor ve biznes kanalının hürmetli abunachilari ve kanalımızın mehmonlari. Bugün haftanın peşembe günü. 17. noyabr 2022. Bugün videomuzda Farg'ona viloyati Bog'dod tumani. Bog'dod chorva bozorini yonida Somon bozor bor. O'sha yerdan bo'ladi. 40 ming ekan. Yedapirslar 40 ming so'm ekan. Yer yong'oq palak. Bunisi 25 ming so'm ekan. Agar ko'pi bo'ladigan bo'lsa 40 ming so'm ekan. Lo'yapoyalar 30 ming deyapmiz, 28 sotilyapti. Lo'yapoylar 30 ming deyapgan, 28 ming so'mdan berishyapti. Shinarli narxlar ozgina ko'tarilib qotdi. Shinarli. Poxollar 15 ming so'm sotilyapti ekan, razmeri 1.10, 1 metr. Shuna atrofda ekan. 15 ming so'm ekan, hurmatli do'stlar, sholi poxol. Sholi poxola mana buni 20 ming ekan, mayday ekan, razmeri ham katta. 20 ekan. 20 ming so'm ekan. Sholi poxol. Ha, qochib turasan boshqa. Hozir yuklashyapti. Yana bormi aka? Boshqa nomeringiz nechilik? 91. 91lik. 146. 149. 59. 09 ga aloqaga chiqarasizlar. Kami bormi 100 to'laman deganga? Yo'q, bo'ladi qolishi. Sotilishi 20 ming so'm. Mayda ekanda. Hayrajon. Mayda. Sotilishi 20 ming so'm ekan. Bittani tashovari mashina. Nima? Mayda chinda bu xonasi bor xolo, bo'tum bu. Bormi yana aka, serobni tagi. Tagi serob, sholib poxol mana. Razmeri nechilik? 120, 110. 120, 110. Aha, 15 ming so'm. 100 to'laman deganga kami bormi? Dastavka qilib berasa yaqin o'rtaga shu Bog'dod territoriyasiga. Nomeringiz nechilik? 90. 90lik? 94. 94lik? 364. 364. 0093. 0093. Shu kecha yomg'irda qolgan ekan-a? Shunarli. Kecha yomg'irda qolgan ekan. Hurmatli odamlar, ichi quruq bo'lsa kerak ekan. Ichi quruq. Aha, 15 ming so'mdan ko'proq olsa kelishtirib beriladi. Aloqaga chiqaverasizlar. Serob aka akamizda. 120, 110lik sholi poxol prislar. Arkadaşlar saman. Yani bu değil saman. Razmeri şu 1 metr. Bu onun şu atrafda eken 20 ming so'mdan sotishi bo'pti. Boshqa yo'q ekan. Bu ham sotilgan ekan. Bu değil samanlar 20 ming so'mdan bo'lyapti. Shunarlar.